Ertalabki 4:15. Boya aytdim, lekin kechkimi ertalabkimi aytmadim. Bu ertalabki soat 4. Qornim ochdi. Non qolmabdi. Yaxshiyam ovqat olib qo'ydim. Hozir isitib yeb olamiz. Kechqurun ovqatlanmagan. Yomon uxlamasangiz yomon qorningiz ochligi bilan uxlaganda bilinmaydi-ku. Bugungi завтрагim gampan и chimchi. Judayam yaxshi ko'raman chimchini qo'ygandim. И bugun bizani Musaffo brendimizdan yengil 35 grammli siropimiz свежий, bugun ishlab chiqarilgan. Menga olib chiqib berishdi. Boya non qolmabdi deganim. O'zi har kun yemayman non deyman. Bir tomondan yaxshiligiga. Kamroq non yeyish kerak.